Xo'p, endi birma-bir baliqlarni ko'rib chiqamiz. Bu yerda hozir qanaqa baliqlar borligini tez-tez video qilaman mana. Bitta go'zal мудёвка lar. Xo'p, лупи lar, five colorlar, mana. O'zlari uchun ko'paytirishga qilishgan. Mana. Мудёвка lar. Juda go'zal. Haligi kuni paketda ketgan delfinlar ham mana. Mana. Nima deyapti? Размер lar qaranglar, modalarni, narxlar ko'ringlar. Bitta sifat. Sifat beryapti omma. Bu yerda mana afrikalar. O'sha yerda ham go'zal turibdi, chiqmayapti. Hop, снежинка lar. Снежинка lar ham bunday katta kattalar. Xo'p. Bu yerda mana afrikalar, бенша lar ekan bular. Orxideyalar. Katta, hammasi katta katta размер. Akvariumda hammasi katta katta. Слив larda ham qilingan alohida. Buni ham noyob baliq mana.